Çünkü biz hakimge 10 milyon, 30 milyon berelmiyiz. 100%. Şimdi nakanuni paddelke dokument kılıp hakim bizge karşılığı kılı yaptı. Zaten şu hakimden bizi mahalle güzarını teymezlikke sorayman. Çünkü mahallemizde Navruz bulsa, hayit bayramlar bulsa, boradigan joyimiz yok. Utkuzadigan tadbir joyimiz yok. Rayonge yangi prokurorman deb kelib. Ha, Farhodjon aka familiyasini so'ramabmiz. Hali yomon holat dedik. Farhodjonman deb kelib va bu hokim bu binoni unga inom qildi. Ha, odamlarga endi rozi bo'linglar deb qo'l qo'ydirishni boshladi. Shundan keyin qishloq aholisi bunga norozilik sifatida Men Abdurahmonova Ranohon, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qaylma qishlog'ida yashayman. Mana shu bizning qishlog'imizda Bolaxonada Bolaxona degan joy bor. Namuna qishloq xo'jaligi markazida namunada Bolaxona bor. Mana shu Bolaxonada 1957-yilda qurilgan bu bino. Lekin hozirda yaroqsiz deb topilgan. Bu bino bo'lgandan keyin qishloq ahliga xizmat qiladigan choyxona, maktab 1980-yilda maktab bo'ldi. 7 yil maktab bo'lgandan keyin maktab yaroqsiz ahvolda bolaxona deb tugatilib, yangi binoga ko'chib o'tildi. Undan keyin kolxozga idora bo'ldi. Idora tugatilgandan keyin bo'lim bo'lib yurdi. Hozirda bir nechta aholi 3-4 kishi mana shu yerdan foydalanib, magazin, sartaroshxona, pochtalar ishlab turibdi. Buni biz bu yerga nima qilishimizdan maqsadimiz bizi qishloqda bitta fermer xo'jaligidagi bola bu yerda sotib olmoqchi bo'lyapti. Lekin bu joy o'zi qishloqda mahalla deyilgan guzari qilib qishloqqa qoldirilgan joy bu yer. 2007-yilda kolxoz namuna kolxozi tugatilgan. Mana shu tugatilayotgan paytda ko'pchilik qishloq aholisini iltimosiga binoan qishloqni guzar qilish, qishloqqa guzar qilish maqsadida qaror bilan 2007-yil 21 avgustdagi qaror bilan bu joy qishloq markazidan tashab ketilgan. Shu yillardan beri juda ko'p odamlar harakat qildi bu joyda egallashga, lekin hokimiyat tomonidan mahallani binosi bunga butun mahalla haqli bunga deb hech kimga berilmadi. Ha, endi 2020-yilda dekabr oyiga kelib mana shu hokimiyatda noto'g'ri bo'lingan tender oqibatida tenderda yutib qo'y olgan odam ya man hokim oldin man bu yerda boshqasiga bu joyda tender degan joyda boshqasiga va'da qilib qo'yganman ber degandan keyin bu joyni berib menga shu bolaxonani qishloqimiz markazidagi bolaxonani bering deb iltimos qilganini qildi va bu hokim bu binoni unga inom qilib yubordi. Ha, odamlarga endi rozi bo'linglar deb qo'l qo'ydirishni boshladi. Shundan keyin qishloq aholisi bunga norozilik sifatida hokimga bordik. Hokim ha o'zlaringa qoldi dedi. Ertaga qishloq sovetiga uchrashinglar dedi. Qishloq sovetan raisiga uchrashsak, yo'q, ololmaysizlar. Bu joyni mana shu odamga hokim buyurib bergan. Hokimni gapini nima bo'lib bo'lmaydi, yig'ilish qilinglar. Sizlar 50%dan ko'p odam olsalaring qoladi dedi. Maktabda yig'ilish bo'ldi, hokim zami keldi. Ha, tender bo'ladi-ku, yutib olsa sizlarga ham beradi dedi. Biz bu yolg'onga ishonmadik. Hech qachon tenderda yutgan odam bizga buni yarmini bermaydi, berib qo'ymaydi. Sizlar bizni aldamanglar desek, qishloq aholisi qo'l ko'tarib tasdiqladi. 100% odam qishloqda qolinishiga ovoz berdi. Ha, shundan keyin hokim zami yordamchisi bo'ldi, o'zlaringa qoldi deb ketdi. Biz bundan juda xursand bo'lib bafurja o'tirsak, bir hafta o'tgandan keyin shanba kuni rayonga yangi prokurorman deb kelib, Farhodjon degan. Ha, Farhodjon aka familiyasini so'ramabmiz. Hali yomon holat dedik. Farhodjonman deb kelib bu joyni sizlar
yangilab qilalmaysizlar, 100 ishchi o'rni yaratishlaring kerak dedi. Biz butun qishloq ahli norozilik bildirdi. Bizni rejamiz 5 kishigami 10 kishigami qanaq qilib bo'lsa ham hujjat asosida olib, mana shu joyda 20 ta odam tadbirkorlik bilan ishchi o'rni yarata olamiz. Medpunkt qilamiz. Tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan fitness qilinadi. Non ishlab chiqariladigan joy qilinadi. Oshxona, sartaroshxona, magazin shunaqa bo'lib 10 tadan ortiq tadbirkorlik turida 20 tadan ortiq odamni ishlatishga va bu binoni chiqqan narsasini olib hashar yo'li bilan chiroyli qishloq markazi guzari qilishga bizning kuchimiz yetadi. Sizlardan iltimos, mana shu ishda bizga xolis yordam bering. Men To'xtasin va Nodiraxon 10 yildan beri Rossiya Federatsiyasida ishlab kelaman. Mani niyatim, mani maqsad 100%. Endi noqonuniy paddelga dokument qilib hokim bizga qarshilik qilyapti. Satim shu hokimdan bizning mahalla guzarini tiymaslikka so'rayman. Chunki mahallamizda Navro'z bo'lsa, hayit bayramlar bo'lsa, boradigan joyimiz yo'q. O'tkazadigan tadbir joyimiz yo'q. Bizni tadbir o'tkazishga, farzandlarimizni plashetkalar qilish, shetga o'zimiz bog'cha qilish, o'zimiz masalan men o'zim fitness, yangi uslubda, yangi nimada zamonaviy fitness klub ochishni xohlayman. Mani qizim 5, erim 5, mahallada hamma 5lar o'zimiz shetni boshqa qilib yani qurbimiz yetadi. Chunki biz hokimga 10 million, 30 million bera olmaymiz. Buni olgan odam boy odam, unga pul beradi. O'zini g'arazli maqsadini ko'zlab, bizning mana shu bolaxonamizni, mahallamizni yuragi, guzarimizni olib qo'yapti. Yordam berishlaringizni sizlardan iltimos qilamiz. Assalomu alaykum. Shu shularga qo'shilgan maqsadda biz ham do'konimiz ish faoliyatini olib boryapmiz. Shularga qo'shilgan maqsadda biz ham olib borish maqsadida hamma ish yurtini ish o'zini o'zi ish bilan ta'minlaydi. 10 ta kamida 10 ta ishxona ochiladi bakka. O'zimiz qilamiz, xudo xolasa. O'sha maqsadda, olib borishda maqsadda aka. Bolaxona bor, shu eski joylarimiz. Mana shu yerda biz ham hozir shu yerda bir yamaxona ochganmiz. Hozir vulkanizasi. Shuni agar nima bo'lsa qolalon bo'lsa buziladi deyishyapti. Endi hozir hokimiyatdan kelishib beish qolamiz. Bizda ham endi hozir tirikchilik boshqa yoqda, bola chaqa boqamiz shu yerdan. Xonadonimiz katta, ko'pchilik ishsiz. Ha. Ishsiz bo'lib qolamiz agar bu buzilsa. Shu. Yordam beringlar mana. Qoladigan bo'lsa nima qilaman? Qoladigan bo'lsa shuni biz ham endi tadbirkorlik yurgizamiz-da shu yerda bu ishxona ochib, bittadan xona chiroyli qilib mahalla uchun qilinadi. Mahalla uchun ish qilinadi-da. Ha, o'zimiz olmaymiz, mahalla uchun qolaymiz. Uncha-muncha odam tirikchilik qiladi. Bitta-bitta xonani beramiz, shu ish qiladiganlarga hammasiga bittadan xona qilib, chiroyli qilib ish yurgizadi. Mashhurlar ham. Maqsad shu qoldirish. O'zimizni qaylman sentri bo'lib qolishimiz kerak, tilakdoshimizda.